Assalomu alaykum, hurmatli chorva havuz obunachilari. Limuzin buqa va limuzin g'unajin shiqozlari mana. Sizlar uchun sut emdi biz olani olib keldik. Ikkita bundan bitta mana bu nima ekan familiyasiz. Eston, hurmatli obunachilar. Qalbingizlar bilan gaplarimizga quloq solinglar. Xudo xolasa bugungi sana 11 may haftaning shanba kuni. Toshkent viloyati Qibray tumani 10 qo'rg'oni, ya'ni Jasurbek ukamizning fermasidan video obzor qilamiz. Mana o'rtog'i. Jasurbek assalomu alaykum. Yaxshi, zumsiz. Endi gap yo'qda gap dejora. Yaxshi kelibsiz. Mana. Oradimda yaxshi bor keldingiz. Ha, sekin. Lekin Estoniya g'unaji, mamamning onasi anaqa sementar, o'ta limuzin. Mamam g'unajimniki. Bora kattasiniki. Ha. Qulo raqami 76. Otasi prosta limuzin. Onasi sementar. Gibrid bo'lib qo'shilgan. Qulog'idagi raqami 76 ekan. 76. Mani kichkinamizniki 78. 78. Darginiki bu. Yo'q, yo'q, bu 78 familiyasi nima? Erkakmi, g'unajimmi? G'unaji. Bu toza anaqa Eston. Aha. Eston. Qizlari bo'lib tushgan. Estonagi. Mana bu limuzin buqacha, bu necha oylik bo'ladi taxminan? Okey, ham 2 oylik, mana bu uch oyligi to'lib qoldi. To'lib qoldi? 3 oyligi to'lib qoldi. Bu nima toza? Biz qaytib qolmasligiga endi berib turamiz. Ovqatga kirib bo'lgan. Ha, g'unajimning orqasini qarang, yaxshi dumba bo'lib ketgan. Mana erkakni ko'rsat, erkakni bitta aytib. Mana orqalari, hurmatli obunachilar, haqiqiy limuzin. Mana. Qaytaring 5 sekund. Mana qaranglar. Bo'lmi? Jupiga olib boqaman, niyat qildim. Bolalarim mazza qiladi degan okalarimizga tavsiya beramiz mana. Men orqalarini ham ko'rsatdim. Mana. Bu g'unajim. Ikkita bu jupiga mana ikkita katta bor, buncha bilan g'unajim. Jupiga. Aha. Narxi aka. 21 million kami bor. Jupiga? Ha, 21 million kami bor. Aha. Kelishtirib beramiz, aka. Bu qachaga g'unajim mazza qilishadi boqishsa mana. Aha. Jonivorlar. Bakbakalarini qarang, aka. Sementalni gibrid bo'lgan shu limuzin. Mana anonishan go'sham mana. Mana bunisi erkak. Jupiga xudo xolasa olgan odam mazza qiladi. Ay, orqalarini qarang. Ma'munimizni narxi 7 million 800 ming kami bor, hozir lekin. Aha. Bu ham orqalarini qarang, postlarni. To'g'risi, Eston g'unajim, xudo xolasa boqaman, sigir qilaman deganlarga tavsiya beramiz. Ham yaqqa o'tkazamiz. Yo'q, yo'q. Lekin tepkisiga tushib qolmagin, yirtadi deb bilasiz. Ha, bular yomon. Bularga ishonma. Hadi. Telefon raqamlarimiz. Hurmatli obunachilar, 99lik kod bilan 898-72-72 raqamiga. 88 deymina, 487-4-5 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Ikkita g'unachi, bitta buqacha. Uchalasini bir joyga olgan odamga qatkachi dastavka qilib beramiz. O'rtadan? Uchalasini bitta olgan odamga dastavka. Kelajagi bor bo'ladi. Toshkent bo'ylab o'zimiz qilib beramiz, aka. Bularga mazza qilishadi, boshmasi. Mazza qiladigani. Mana bundan. Mana qarang. Bunaqa mayda limuzinlar kelmagan-ku, mana. Xudo xolasa sigir qilaman, yana buqacha bormiz, g'unajilar bormiz, sizlar g'unajilar bor, ular gibrid, ikkita. Yangi tug'ilgan, sigir tegiga qo'shsa bo'ladi. Uchta. Bittasi yangi tug'ilgan, bittasi sal kattaroq, bir yarim oy deydi. Ha. Uchalasi ham jibrik. Sementaldan chiqqan. Ular ham bor. Ularning video arxivlarini chiqarib beramiz. 98-077 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Endi telefonda qanaqa ko'rinmoqda, bir million oldidan ko'rsa vaqti zo'r. Vaqti zo'r, qarang. Ko'rinmoq yerga. Mana qarang. Haqiqiy limuzin. Bo'ldi, ana Bekzod nima bo'ldi? Bekzod nima bo'ldi? Bekzod. Bekzod yugurmaysiz. Men hayron bo'lmas, siz ham hozir videoga boraman, jo'ra. Bekzod nima yuguryapti? Men hayron, Bekzod aylanib yuribdi. Boquvchi bilan mana. Mana. Ishni biz olganga boquvchi bilan birlikda. Nega zo'r emas? O'rtoqlar.
o'tib ko'ringlar, maza qiladigan. Hop. Yugurishini ko'ringlar. Ha. Hammam ham shu yerdalar. Daholas bermayman, sotiladi. Hammamning nomerlari 95 li 006 0005 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar. Hozir bir oy qo'yib bering, dokumentimni qilsam men olaman deganlarga hozir to'xtab turibdi. Ancha odam so'ragan edi, bermamiz hali. Bunaqasini har yoqda olib kelish. Hay dastim bo'ldi, kemaydi. Odilaga mana qara, turing. Mana. Limuzinni. O'rtalarini qara, odilaga qalibdi. Hurmatli obunachilar, xudo xolisi yoqsa like bilan bosib qarshilab qo'yamiz. Nima deymiz? Aka yashmasin, musofir devorlarimiz eslaloq. Sigir bormi? Bitta bo'lsa ham sotiladi. Bor-a? Bor, bitta sigir bor. Sutlari bor, sog'im bor. Ona bola, bolasi buqacha 26 ta, 27 ta berib turibdi. 8 kun, 9 kun bo'ldi odilaga. Mana. Mana ham olib qo'y, chorva hayizga like qilar ekan. E'tibor. Mana bu firma rahbarimiz bo'ladi. Xudo xolisi bu ruxsat bersa, firma sotiladi, bo'lmasa sotilmaydi-a? Ha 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 ha